Alloh taolo bu dünyanı imtihan, sinov hovlisiga beradi. Shunday ekan, haq bilan batil doimo bir-biri bilan kurashib keladi. Alloh taoloning nazdida yagona qabul qilinadigan haq bo'lgan islom diniga islom dushmanlari tomonidan har xil qarshiliklar bo'lib kelgan va bo'lib kelmoqda. Xuddi shunday islom diniga mansub bo'lgan toifalarning orasida haq e'tiqodda bo'lgan ahli sunnaning e'tiqodiga ham har xil qarshiliklar bo'lib keladi. Ahli sunnaga qilingan shunday tuhmatlardan bittasi ularning e'tiqodi yahudlarning e'tiqoddan olingan deganga o'xshagan da'volarni aytishgan. Biz rad bermoqchi bo'lgan maqola sohibi ham aynan mana shu mavzuni ko'tarib chiqqan. Xo'p, ikkinchi sifat yahudlarda Alloh subhanahu taolo xabar bergan sifatlardan biri vahiyni ba'zisini qabul qilib, ba'zisini inkor qilish bor edi. O'zlari havoi nafsiga to'g'ri keladiganini qabul qilib, havoi nafsiga to'g'ri kelmaganini rad qilish sifati bor edi. Alloh subhanahu taolo Hijr surasi 91-oyatda aytadiki, "Allazina ja'alul Qur'ona 'idin", ya'ni Qur'onni bo'lak-bo'lak qilib olganlar deb keladi. "Allazina ja'alul Qur'ona 'idin", Qur'onni bo'lak-bo'lak qilib olganlar degan oyat keladi. Shunda Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma shu oyat tafsirida aytadilarki, "Hum ahlul kitob jazza'uhu ajza'an fa'amanu bi ba'dihi wa kafaru bi ba'dihi." Buni Ibn Abbos radhiyallohu anhu asarini Imom Buxoriy o'zini sahihida zikr qilgan. Ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhu shu Hijr oyatini tafsir qilib aytibdiki, Qur'onni bo'lak-bo'lak qilib olganlar ular ahli kitoblar deyapti. Bir qancha bo'lakka bo'lib olishdi tagin, ayrimiga iymon keltirib, ayrimiga kofir bo'lishdi deyapti. Demak, ahli kitoblarning sifatlaridan biri shu Allohning kalomini ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisini nima qilishlik, rad qilish. Alloh subhanahu taolo Maida surasining 41-oyatida yahudlar haqida xabar berib aytadiki, "Yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu va illam tu'tahu fahzaru." Ya'ni ular aytishardiki, agar sizlarga mana shu hukm berilsa, olinglar. Bo'lmasa ehtiyot bo'linglar. Ya'ni o'zlarining havosiga muvofiq bo'lsa, olinglar. Bo'lmasa ehtiyot bo'linglar dedi. Demak, bu yahudlarning sifati. Tayib, endi mana shu sifatda Ash'ari Maturidiylar ham ba'zi jihatlardan yahudlarga o'xshab ketadi. Ya'ni bu bir qancha jihatdan. Birinchidan, dalillarni ajratishda. Ya'ni aqida bobida ohad hadis hujjat emas, mutawatir hujjat dedimi? Xo'p, demak bu dalillarni ajratish. Bunisiga iymon keltiramiz, bunisiga iymon keltirmaymiz degani. To'g'rimi? Lekin biz aytamizki, hammasiga iymon keltiramiz. Mutawatir holda kelsin, ohad bo'lib kelsin, hammasiga iymon keltiramiz. Modomiki sahihmi, hasanmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganligi xuddi biz tahorat namoz bobida o'sha hadislarni ajratmasdan qabul qilganimizdek, aqida bobida ham ajratmasdan qabul qilamiz. Va salaf solihlar ham shuni ajratmasdan qabul qilib kelishgan. Bu bir jihatdan. Ikkinchi jihatdan iymon bobida aksari ularni iymonni asli nimada deydi? Qalbda deydi. Amal iymondan emas deydi. Aksari deganim ash'arilarning ba'zilari ahli sunnaga muvofiq so'zni ham aytishadi. Amal iymon ham qalbda, ham tilda, ham amalda bo'ladi deydi. Ahli sunnaning e'tiqodi iymon masalasida tasdiqun bil qalb va iqrorun bil lisan va amalun bil arkan. Qalb bilan e'tiqod qilamiz, til bilan shahodat keltirib tasdiqlaymiz va amallar ham iymondan deymiz. Uchalasi. Shu e'tiqodda bo'lganlari ham bor, bular oz, lekin aksari ash'arilarni, maturidiylar deyarli hammasi iymon faqat qalbda dedi. Amal iymondan emas dedi. Amalni iymondan chiqarishadi ular. Xo'p, bunga dalil qilib turib, masalan, iymon qalbda bo'lishligiga dalolat qiladigan oyatlarni dalil qilishadi. Masalan, ulayki kataba fi qulubihimul iymon. Qarang, kataba fi qulubihimul iymon. Demak, iymonni qayerda deb sifatlayapti? Qalbda deb sifatlayapti. Shunga o'xshash dalillarni nima qilishdi? Dalil qilib keltirishdi. Lekin shularni qabul qilyapti-yu, lekin qanchadan qancha oyat hadislar, ya'ni amalni iymondan deb hisoblaganlarni esa qabul qilishmadi. Ya'ni zohirini olib, mana amal ham iymonga kiradi deyishmadi. Masalan, Alloh subhanahu taolo Baqara surasida "Va ma kanallohu li yudi'a iymanakum" dedi. Iymonning maqsad bitta namoz. Chunki qibla o'zgardi, qibla o'zgarmasdan oldin shu qiblaga yuzlanmay o'qib ketganlarni namoz nima bo'ladi deb so'ralganda shu oyat nozil bo'ldiki, "Va kanallohu li yudi'a iymanakum", Alloh taolo sizlar namozingizni zoya qilmaydi, iymoningizni zoya qilmaydi degani, o'sha namozingizni zoya qilmaydi. Amalga iymon kalimasini ishlatdi. Xo'p, demak, agar vahiyni to'liq qabul qilsa, uni ham qabul qilsin deymiz. Elchilar kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan "Mal iymon" deb so'radi. Iymon nima deb so'ragan paytda shahodat zikr qilib turib va bir qancha amallarni zikr qildi. O'ljadan 5 dan 1ni berishlik va hokazo o'sha masallarni ham iymondan deb hisobladi. Aslida hammasini qabul qilsa, demak, iymon ham qalbda, ham so'z bilan, ham amal bilan bo'ladi deyish kerak edi. Lekin ular o'sha qalbda deganini olishdidagin, shunga muvofiq bo'ladigan oyatlarni olib dalil qilishdi, lekin bu vahiyni bir qismini qabul qilish bunday qarasangiz, ammo
amal ham iymondan ekanligiga dalolat qiluvchi oyatlarni esa yoki hadislarni esa dalillarni ular nima qilishdi zohirini yo ta'vil qilishdi va hokazo. Tushunalgan? Uchinchi jihatdan mana shu sifatda ular yahudlarga o'xshab ketishi, xo'p, Qur'on sunnatda Alloh o'zini sifatlagan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohni sifatlagan sifatlar juda ham ko'p. Lekin ash'arilar faqat 7-tasiga iymon keltirishdi, Maturidiylar 8-tasiga iymon keltirishdi. Qolganini hammasini ta'vil qilishdi. Yo tafvid qilishdi, Alloh biladi deb, yo ta'vil qilishdi, xullas. Qolganini isbot qilishmadi. Bu vahiyni ba'zini qabul qilib, ba'zini rad qilishmasmi? O'sha Alloh eshitadi, ko'radi, Alloh tirik zot, Alloh subhanahu va taolo qodir degan sifatlarni isbot qildinglar. Nimaga endi Allohni yaxshi ko'rishni isbot qilmaysizlar? Bu ham Qur'onda kelib turibdi. Nima uchun Allohni rahim qilish sifatini isbot qilmaysizlar? Qur'onda turibdi. Shu 7-tasini 8-tasiga cheklanib, qolganiga iymon keltirmaslik, bu nima? O'sha vahiyni ba'zini qabul qilib, ba'zini qabul qilmaslik. Agar bular haqiqatda shu 7-ta sifatga iymon keltirishi Qur'on sunnatda kelganligi uchun iymon keltirish bo'lganda, unda qolganlar ham Qur'on sunnatda kelib turibdi. Nimaga iymon keltirmaysizlar? Nimaga Ar-Rahmon Allohning sifatiga iymon keltirmayapsizlar? Nimaga Allohning rahmat sifatiga iymon keltirmayapsizlar? Va hokazo. Va hammasi Qur'onda bular ham. Demak, ular asosan Qur'onda kelganligi uchun emas, o'sha 7-ta sifat aqliy dalil bo'lganligi uchun ular uni isbot qilishdi. Qolgani esa ularning nazdida aqliy daliliga to'g'ri kelmadi. Shuning uchun buni nima qilishdi? Inkor qilishdi. Inkor qilganda oyat lafzini inkor qilmaydi hech kim. Maqsad, chunki ba'zilar aytadi-da, sizlar inkor qiladi deyapsizlar, biz inkor qilmaymiz deydi. Yo, biz maqsad lafzini inkor qilyapsizlar demoqchi emasmiz. Lekin shu sifatni haqiqatni isbot qilishdi, inkor qilyapsizlar. Agarki oyat lafzini isbot qilsanglar ham, lekin ma'nosini burmalayapsizlar, yoki mutlaqo ma'nosini tushunmaymiz deb aytyapsizlar. Ya'ni haqiqatni isbot qilishdan baribir nima qilyapsizlar? Bosh tortyapsizlar. Demak, bu vahiyni ba'zini qabul qilib, ba'zini qabul qilmaslik. Xo'p, nima uchun shu 7 tadan olib qolganini nima qilmaysizlar? Bu hammasi bir-ku, hammasi Qur'onda bir keldi-ku, desangiz, har xil javoblar aytishadi. Masalan, biz deydi, bu 7 tasi ham Qur'on, ham aql dalolat qiladi deydi. Qolganlar esa aql dalolat qilmaydi, aqlga zid. Siz o'ylab ko'ringda, o'zi aslo aqlga zid deb aytishlik. Siz hozir bir gap gapirsangiz, qaraqa sizni gapingiz shu aqlga to'g'ri kelmayapti desam, qanday bo'ladi? Allohning gapini aqlga to'g'ri kelmaydi deyishligi bu katta bir nima deydi? Qur'onga degan hurmatsizlikmi? Qur'onga bo'lgan hurmatsizlik. Endi aqlga to'g'ri kelmaydi deb o'sha dalilni ko'rsatyapti, aqliy dalilini. O'sha aqliy dalillarga to'g'ri kelmaganligi uchun biz ta'vil qildik deydi. A bu 7-tasi aqlga to'g'ri keldi deydi. Demak, ulardagi asosiy hujjat aql. Shunga to'g'ri kelgani qabul qilinyapti, to'g'ri kelmagani rad qilinyapti. Lekin aslida olib qarasangiz, xuddi aql shu 7-ta sifatga dalolat qilgandek, qolgan sifatlarga ham dalolat qiladi. Alloh subhanahu taolo mu'minlarga nusrat berishi, mehribonligiga dalolat qilmaydimi? Kofirlarga jazo berishi doimo kofirlarni oqibati baribir nima nihoyasi mag'lubiyatga uchrab o'sha ziyon ko'rishlari va hokazo Alloh taoloning o'sha kofirlarga bo'lgan g'azab sifatini isbot qilmaydimi aqlan? Albatta isbot qiladi deymiz. Nimaga endi aqliy dalil faqat 7-tasiga dalolat qiladi, qolganiga dalolat qilmaydi? Yo'q, agar haqiqiy nima bilan olib qarasak, ya'ni butun narsani Alloh subhanahu taolo osmon va yerni puxta yaratishi, koinotni va shariatini puxta qilib qo'yishligi o'zini hikmat sifatiga dalolat qilmaydimi aqlan? Albatta. Alloh taoloning hakim zot ekanligiga dalolat qiladi. Demak, aqliy dalil bo'lgani uchun ham qabul qilsanglar, bularni ham qabul qilishinglar kerak edi. Yo'q, qabul qilmadinglar buni. Bilgan? Yana javoblardan biri aytadiki, biz qolgan sifatlarni inkor qilganimiz sababi deydi. Masalan, qo'l, ko'z, Alloh subhanahu taoloni o'ziga loyiq o'sha qo'li bor, yuzi bor, ko'zi bor deb isbot qilmasligimizning sababi chunki bu hissiy sifatlar, ya'ni Alloh subhanahu taoloni bir bo'lakdan iborat ekanligini taqozo qiluvchi sifatlar dedi. Shuning uchun buni qabul qilmadik. Ammo Allohga ilm, eshitishlik, qudrat isbot qilishligimizda bu narsa kelib chiqmaydi, bu ma'naviy sifatlar dedi. Shuning uchun biz ajratdik dedi. Aytamizki, sizlar faqatgina qo'l, ko'zni ta'vil qildinglar. To'g'ri, rahmat. Bu ham bir bo'lakdan iboratmi? Yo'q, u ham ma'naviy sifat, uni ham qabul qilmadinglar. Demak, bu tafriqalar ham durust emas deymiz. Nalga? U ko'z qo'l deganimiz bizga nisbatan bo'lak. Allohga nisbatan Alloh biladi deymiz. Xosatan Allohga nisbatan bo'laklardan iborat deb e'tiqod qilmaymiz. Lekin men demoqchi bo'lganim, ular endi bandanikka qiyos qilib turib, shu bo'laklardan iborat Allohga nisbat qilsak, ularni bo'shatib qo'yamiz deb turib, shu jihatdan nima qilishdi? Inkor qilishdi. Biz aytamizki, yo'q, aslo Allohga o'ziga loyiq deymiz, bo'ldi. Qolganiga kirishmaymiz kayfiyatiga biz. Kayfiyatiga ham xuddi eshitishni qanday nima isbot qilsak, qolganini ham xuddi shuni isbot qilamiz deymiz. Va hokazo aytadiki, qo'l, ko'z jismdan boshqa narsa emas dedi. Ya'ni jism bo'lmagan qo'l bormi dedi? Jism bo'lmagan qo'lni bilasizlarmi dedi?
bilmiyiz dedi. Demek cisimini eğer kolunu ispat kısak, münafık koyamız, cisim, Allah Teala cisim degen bulamız dedi. Ularga savol beramiz. Ko'rish sifati bilan sifatlangan jism bo'lmagan narsa bormi deymiz? Ko'rsatib beringchi, jism bo'lmagan, ko'ra biladigan, ko'rish sifati bilan sifatlangan jism bo'lmagan narsani ko'rsatib beringchi. Yo'q, shohatda biz ko'rib turgan narsada ko'radigan har qanday mahluqot jismdan iborat. Xo'p, nimaga endi shu ko'rish sifati jismdan ajramaydi-yu, lekin Alloh taologa jism bo'lmagan holda isbot qildinglar? To'yib qolni ham isbot qildinglar-da, jism emas deylar bo'ldi. Shuning uchun ularni haqiqatda, ya'ni shu 7 tani isbot qilib qolganini rad qilishligi bu ochiq nima qarama-qarshilik. Yo qabul qilsanglar ahli sunnaga o'xshab hammasini qabul qilinglar, rad qilsanglar mu'tazilalarga o'xshab hammasini rad qilinglar. Mu'tazilalar hammasini rad qildi. Chunki xuddi boyagi Allohning rahmatini, muhabbatni yaxshi ko'rishini, Allohning osmondaligini isbot qilsak, jismga o'xshatib qo'yamiz dedimi? Unda ko'rish eshitishni isbot qilsak ham jism, chunki ko'rish bilan eshitadigan narsalarning hammasi bu jism deyishdi. Biz ko'rish sifati bilan, eshitish sifati bilan sifatlanadigan narsalar bu jism. Allohga isbot qilsak, jismni isbot qilgan bo'lamiz. Demak, Alloh taolo ko'rmaydi, eshitmaydi deb turib, hammasini inkor qilishdi. Demak, yo mu'tazilalarga o'xshab hammasini inkor qilishinglar kerak edi. Yo ahli sunnaga o'xshab hammasini qabul qilishinglar kerak edi. Ammo 7 tasini yo 8 tasini isbot qilib qolganini rad qilishinglar bu ochiq-oydin qarama-qarshilik. Ya'ni o'sha yahudlarning sifatiga muvofiq bo'lyapti. Ya'ni vahiyni ba'zi qismiga iymon keltirib, ba'zi qismiga nima qilish? Kofir bo'lish. Tushunarlimi? Masalan, o'sha 7 tasini qabul qilib qolganini rad qilganini sabablardan bittasi deydi. Chunki oyatlarda deydi masalan bu 7 ta sifatlarga nima kelgan deydi? Urbu berib aytilgan deydi. Masalan va'lamu annalloha bikulli shay'in alim. Bilib qo'yinglar Alloh taolo har bir narsani biluvchi yoki boshqa bir oyatlarda Alloh taoloni qodir ekanligi va hokazo. Demak, bilib qo'yinglar deb keldi. Amr buyruq bilan keldi. Shuning uchun biz bunga iymon keltiramiz deydi. 7 tasiga. Ammo biron bir joyda va'lamu anna lillahi yattib keldimi deydi. Shunchaki bu oyatda orasida keldi deydi. Oyatda orasida keldi deydi. Bu endi o'sha jumlaning orasida kelgan, ammo biz isbot qilganlar deydi, buyruq bilan kelyapti. Shunga iymon keltirdilar deb, shuning uchun biz shuni oldik deydi. Xo'p, bunga javob nima? Aytamizki, aslo. Shu 7 ta sifatni yoki sizlar isbot qilayotgan 8 ta sifatni hammasida va'lamu degan joy kelibdimi? Yo'q. Keyin va'lamu أن الله بكل شيء عليم ددم يوتي وعلموا أن لله صفة علم ددم عليم ددم دورم علمنا متزلر مسفات خلاد اسمنا لكن سلر علم صفة إسبات خلاصلر وعلموا أن لله صفة علم دكان آيات بام شو سلر إسبات خليك كندك إيش صفة علم صفة يوكي فلان صفة نا بار إكان لجن إيمان كيلتي لار شو بار إكان لجن بري لدكان آيات في جان يوك ده مخشوب جانه بونه حماس شو نشكي دعوة خلاص باش كنار سماس بو مثلا ديمس Ayn Alloh deb so'ragan paytda fis sama dedi. Ya'ni bundan boshqa ma'no bo'lishi mumkinmi? So'zda bundan boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Ya'ni Allohning osmondaligini isbot qilishdan boshqa narsa kelmadi. Chunki u aytdi-da, qo'l, ko'z, masalan shu sifatlarni deyapti. Shunchaki jumlaning orasida kelgan xolos dedi. To'g'ri, mana bu hozir payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadisi jumlaning orasida ko'p jumlaning orasida kelyaptimi yoki aynan shu masala haqida gap ketyaptimi? To'g'ri, shuni ham isbot qilgan yo'qsizlar-ku. Demak, bu shunchaki bir qandaydir javob topib nima qilib ketish chiqish xolos, boshqa narsa emas. Keyin aytamizki, aslo shu 7 ta sifatga iymon keltirib, qolganiga iymon keltirmaslik, ya'ni ta'bir qilishimiz kerak yoki qolganini hammasini tafvid qilishimiz kerak degan masalan qaysi salaf olib ketdi? 4 ta masabga ergashamiz, sahobalarga ergashamiz deganmidi? Qaysi sahoba 7 tasiga 7 ta sifatni isbot qilinglar, qolganini Allohning undan boshqa sifati yo'q degan joy hech qaysi bir salafda kelmagan. Hech qaysi bir salaf solihda bu narsa kelmagan deymiz. Bu ham ularning o'sha bu mazhabi salaflarning davridan keyin kelib chiqqan mazhab ekanligiga dalil. Tushunilgan. Imom Abu Hanifa rahimahullohni Fiqh al-Akbar kitobida kelgan bu 7 ta ism deydi. Bu 7 ta ismni shu kitobda kelishligi aslo bu kitob Imom Abu Hanifaning kitobi emasligiga dalolat qiladi. Chunki Fiqh al-Akbar Abu Hanifa yozganmi, yozmaganmi ixtilof bor. O'zining kitobimi yoki yo'qmi ixtilof bor. O'zi yozmagan ekanligini dalillardan bittasi mana shu masalaning shu kitobda bo'lishligi. Aslo 7 ta sifatga cheklash tobiinlar davrida bo'lmagan, atvo tobiinlar davrida bo'lmagan Imom Abu Hanifa davrida. Bitta bu masala emas, keyin u 200-yinchi yillardan keyin paydo bo'lgan masalalar ham bu kitobda bor. Qanday qilib Imom Abu Hanifa yozgan bo'ladi? 150-yinchi yil o'tgan Imom Abu Hanifa rahimahulloh. 200-yinchi yildan keyin paydo bo'lgan masalalar kitobda bor. Undan oldin biror bir odam gapirmagan masalalar bor. Demak, bu Abu Hanifa rahimahullohning kitobi emas ekanligiga nima? Dalil. Demak, kimdir kelib turib, mana shu 7 tani salaflardan Abu Hanifa kitobida mana isbot qilgan desa, u hujjat emas deymiz. Bu aslo Abu Hanifaning kitobi emasligiga dalil deymiz.
masalani unda bo'lishligi. Keyin san'at jihatdan olib qarasangiz ham orasida mashhur kishilar bor. San'at jihatdan olib qarasangiz ham. Hozir eng odil roviylar bilan sahih hadis Buxoriyda kelib tursa, Rasulullohga borib taqalib tursa san'at ohad hadis qabul qilmaymiz deydi. Ha. Abu Hanifaning kitobimi yo'qmi? Ixtilof bo'lgan masalada san'atida mashhur bo'lgan kishilar bor bo'lgan Abu Hanifaning kitobi keyin hujjat bo'lib qoladi-ki, mana Abu Hanifam deydi. Bu qanday mantiqqa to'g'ri keladi bu? Aql qanday aqlga to'g'ri keladi? Rasulullohning so'zi sahih sanad bilan bo'lib tursa, ohad hadis deb rad qilsanglar. Abu Hanifaning so'zi qanday, ya'ni u ohaddan tashqariga chiqmaydi va aslo sahih emas, ya'ni zaif, zaifam nima dedi? Zaif, ya'ni mashhur kishilar bor. Shuni olib turib, endi hujjat qilyapsizlar Abu Hanifam dedi deb. Aslida ohad hadis hujjat emas deydigan bular, ya'ni ohad hadis hujjat emas deydi. Ohad hadis hujjat bo'lmagandan keyin o'sha kitoblarga ham nima qilmaslik kerak? Kitoblarning sohib ashablari shu Abu Hanifaning kitobi bo'lsin, boshqaning Imom Tahoviyning kitobi bo'lsin, boshqaning kitobi bo'lsin, sizlar nazaringizda hujjat bo'lmaslik kerak. Nega Rasulullohning so'zi hujjat bo'lmaydi, bularning so'zi hujjat? Alloh subhanahu taoloni va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni, sahobalarni, tobiinlarni, atvo tobiinlarni maqtashligi ularning e'tiqodi haqligida shubha yo'q. Alloh taolo ularni maqtadi, e'tiqodi botil bo'lganda maqtamagan bo'lardi. Shunday ekan, sizlar haq deb da'vo qilayotgan Maturidiylik e'tiqodini sahobalarning e'tiqodi bilan solishtirib ko'raylik. Tobiinlarning e'tiqodi bilan solishtirib ko'raylik. Atvo tobiinlarning e'tiqodi bilan solishtirib ko'raylik. Agar ikkalasi bir chiqsa, nur ustigan nur. Agar xilof chiqadigan bo'lsa, unda biz sahobalarning e'tiqodini tashab turib, uni e'tiqodiga o'tib ketolmaymiz.